Otaxon supermarketga kiribdilar endi. Hozir bizda supermarketlar ko'paydi. Supermarket, gipermarket, mini marketlar yo'q a? Mini marketlar ham bor endi. Supermarketga kirsalar, shu vitrinasida Bonaqua turgan ekan endi. Chanqab ketgan ekanlar, mana shu Bonabuadan olib berib yubor debdilar. Bu Bonabua emas, bu Bonaqua. Bonaqua bu vitrinada turibdi reklama. Men sizga pastdan, zapasdan olib beraman otaxon deb 1 litrli Bonaquani muzdagini pisillatib ochib otaxonga bersa, otaxon ham bir ko'targanda qo'ltillatib ichib olib, soqollari ho'l bo'lib ketsa, alhamdulillah desalar, hoji otamisiz? Hoji otaman man. Sizga o'xshab yuraylik, bizdan ziyoda bo'lgin. Duo kerak emas ota. Bitta soqolingizni tukidan bering debdi. E, nima qilasan? Bo'ynimga tumor qilib ilib olaman ota. Otaxonam soqollarini silab turib, o'g'lim bu vitrina debdi.